Diqqat, xushxabar. Endilikda fuqarolar 3 yilga sotib olishlari mumkin. Ma'lumotdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like va podpisatsiya tugmachasini bosgan bo'lsangiz, videoning oxirida 50 ming so'm egasi bo'ldingiz. Diqqat, 2022 yil 1 oktyabrdan boshlab jismoniy shaxslar quyosh va shamol elektr stansiyalari va quyosh suv isitgichlarini 3 yil mobaynida foizsiz sotib olishlari mumkin bo'ladi.